Ushbu tasvirlar Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentiga qarashli naslchilik pitomligida tasvirga olindi. Bugun kunda kinolog xodimlarining ham mamlakatimizda jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikning oldini olish va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda o'z o'rni bor. Hozirgi kunda ichki ishlar organlari kinologiya bo'limlarida jami 839 bosh xizmat itlaridan portlovchi, giyohvand moddalarni qidirib topish, qo'riqlash yo'nalishi hamda jamoat tartibini fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda samarali foydalanib kelinmoqda. Naslchilik pitomining asosiy vazifasi respublika ichki ishlar organida zot standartlariga javob beradigan xizmat itlariga bo'lgan ehtiyojni qondirish maqsadida nasldor itlar ko'paytiriladi. 8 oylikgacha bu yerda parvarish qilinib, hududiy ichki ishlar bo'linmalariga tarqatiladi. 4 oylikgacha naslchilik bo'linmasi mavjud. 4 oylikdan 8 oylikgacha davr davomida itlarni, kichik bolalarni boshlang'ich tayyorgarlik ko'nikmalarini hosil qildirish bilan shug'ullanishadi. Va maxsus yo'nalish bo'yicha hududiy ichki ishlar organlari xodimlariga biriktirib beriladi. İçki işler organlarında aslan Nemis avçarkası, Şarkı Avrupa avçarkası zotli itler, Malinova yani Belgi avçarkası zotli itlerden faydalanan kelime oldu. Naslchilik pitomining asosiy maqsadi mana shu zotga mansub itlerini ko'paytirish ve joylarga yetiştirib berishdan iborat. Bu borada amalga oshirilgan ishlar respublikada jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, sodir etilgan jinoyatlarni fosh etishda o'z samarasini beradi. Ochilish marosimida so'z olganlar bugun kunda kinologiya xizmatining moddiy texnika bazasini mustahkamlash, zamonaviy texnika, maxsus va aloqa vositalar bilan ta'minlash, xizmat itlari zotlarini yaxshilashga katta e'tibor qaratilayotganligini ta'kidlab o'tishdi. Naslchilik pitomligi xalqaro me'yorlar darajasiga keltirilib, barcha kerakli jihozlar bilan ta'minlandi. Bu esa tizim vakillarining ish faoliyati samaradorligini oshirishga xizmat qiladi.